Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Mana xudo xohlasa, mana Rossiyadan semental, angus, karmik mollarimiz kelgan akalar. Xudo xohlasa, mana ko'raverasizlar, mana mollarni yeb ichishi go'zal. Yashillardan chiqib oldi, sog'lom. Mana garantiyalar bilan beriladi akalar. Ko'raverasizlar mana mollarni. Kelib, ko'rib, tanlab olinaveradi akalar. Narxlari yengil. 18 milliondan 22 milliongacha mollar bor akalar. Mana ko'raverasizlar. Katta, kichik. Mana mollar sog'lom. Yeb ichishlarini ko'rib qo'yaverasizlar mana. Endi akalar, bloger emasmiz, ja gapga ham usta emasmiz. Qo'llab tursalaring, xudo xohlasa, mana Rossiyadan mollar keladi yana. Yana videolarni qo'yib boraveramiz akalar. Xudo xohlasa ko'raverasizlar mana mollarni mana. Yeb ichishlariga sog'lom, garantiyali mollar akalar mana. Garantiyali mollar akalar, mana Rossiyadan kelgan. Haqiqiy semental, angus, green fork hammasidan bor akalar, xudo xohlasa. Kelaverasizlar, kassalar tashlab beramiz. Mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa.